Sinfdoshlarimiz bilan sumalak qilgani kelishdik. Bitta o'rtog'imni buvilarini uyida sumalak qiladigan bo'ldik. Sumalak kunimiz aniq bo'ldi, hamma sumalakka bordi. Kun juda ham zo'r o'tdi. Va hammamiz shu uyda qolishga ota-onalarimizdan ruxsat so'radik. Alohida solingan bitta zal bor ekan. Shu zalda hamma qizlar qolmoqchi bo'ldik. Joy qilishga tayyorgarlik ko'rayotgan paytimiz bitta o'rtog'im kelib meni qulog'imga shunday gap gapirdi. Biz qolmoqchi bo'layotgan zalda nimadir borligini bizga shu o'rtog'imiz aytgan edi. Shu xonada g'alati voqealar bo'ladi ekan deganda, men "Jinnimisan, unaqa narsa bo'lmaydi. Bo'lsa ham biz ko'pchiligimiz-u, maza qilib qo'rqib sovug'ida quchoqlashib yotamiz" deb hazillashib kuldik. Soat kechki paytga 2-3lar atrofida edi. O'z-o'zidan eshik ochildi. Biz o'yladik, o'rtog'imizni kennayasi kelyapti deb o'yladik. Eshik tomonga hammamiz qarab turdik, kim kirarkin deb. Свет ni o'chirmasdan yotishga qaror qildik, lekin afsuski, biz qishloq joyda bo'lganimiz sabab o'sha paytlari свет o'chib turardi. Свет o'z-o'zidan o'chib qoldi. Birdan bitta o'rtog'imiz o'z-o'zidan baqirib yubordi. Nima bo'ldi desak, "Kim hazillashyapti men bilan qorong'uda, qo'rqitmanglar, o'zi qo'rqyapman" dedi. Qizlar hammamiz "Biz hech narsa qilmadik-ku" desak, "Oyog'imni kimdir ushladi" dedi. Lekin oyog'ini hech qaysi birimiz ushlamagan edik. Endi ko'zim ilingan ekan, kimdir oyoq tomondan ko'rpani tortayotganini his qildik hammamiz. "Kim ko'rpani tortyapti?" deb sekin ovozda gapirdim. Qizlar "Men emas" dedi. Bu holatdan biz juda ham qo'rqib ketdik. Hammamiz telefonlarimiz chirog'ini oyoq tomonga qaratishga kelishdik. Chiroqlarni oyoq tomonga qaratganimizda eshikdan qanaqadir qora soya chiqib ketganiga ko'zim tushdi. Bu narsani faqat men emas, qizlar ham ko'rishdi. Juda qattiq qo'rqib ketdik, o'rnimizdan turib o'tirib oldik. Shu payt свет kelib qoldi. Hammamiz yana bitta joyga o'ranib, boshimizni o'rab yotib oldik. Yotgan paytimizda ustimizdan nimadir yugurib o'tib ketdi. Bu narsani hammamiz his qildik. Qanaqadir oyoq hammamizni bosib o'tib ketdi. Meni qornimni kimnidir qo'lini, kimnidir sonini bosib o'tib ketdi. Shu uyda nimadir bor ekan.